Pandana izlab. Nonushtagi dengiz mahsulotlaridan tayyorlangan paella 293 kaloriya va sharqona salat 135 kaloriya. Janob Jo, kuningiz xayrli bo'lsin. Rahmat. Salomat bo'ling. O'zimni yoqimtoyim, erkatoyim. Liftdan qo'rqyapsanmi? Yelkamda ko'taraman unda. Shu yer qulaymi? Hm? Nega baqiryapsan? Qassiya nima? Kichkintoyim meni. Rostdan yoqimtoy-a? Shundaymi? Silaysizmi? Qo'rqmang. Payqadingmi? Atrofimiz aqldan ozgan insonlar bilan to'lib boryapti. Hammasi iti bilan ovora savdoilar. Itvachchalari bilan shunday g'ururlanadilarki, meni itim biram yoqimtoyki, biram aqlliki. Kuchukchamdan yalpizlik konfet hidi keladi. Bu qanday aqlsizlik-a? Mashinalarda ham itlarni olib yuradilar. Madaniyatli insonlar aslo bunday qilishmaydi-ku axir. Janob Jo. Tabriklaymiz. Lavozimingiz osharmish. Tabriklaymiz. Nutq so'zlashga tayyormisiz? Rostini aytsam, sizlarni shunchalik tez tark etayotganimdan afsusdaman. Shu kechda tez orada maxsus bo'lima boshlig'i bo'lsangiz ham ajab emas. Bu oson emas, ammo vaqt kelib albatta erishamiz. Biz albatta uddalaymiz. Daraxt gullamasdan meva kutmanglar. Maslahatim, o'z ustingizda ko'proq ishlang. Hoy. Menga hasad qilyapsanmi? Muvaffaqiyatim seni ranjitib qo'ydimi? Ba'zilar boshqalarni omadiga hamisha hasad bilan qarashadi. Mayli, bu seni ishing. Muvaffaqiyat qozonish uchun aql kerak. Shunday davom et. Omad. Butun yer yuzining aksar hududlarida xunreziklar sodir bo'lmoqda. Yaqinda Lone Wolf tashkiloti keyingi terakt sodir bo'ladigan hudud nishonida Koreya turganini e'lon qildi. Kelasi oy Xitoy va Koreya do'stona munosabatlarining 25 yilligini nishonlash maqsadida Xitoy bosh vaziri yurtimizga tashrif buyuradi. Akvariumni qachon olib tashlashadi? Shimol va janub tinchlikka umid qilmoqda. Buni butun dunyo kuzatadi. Bosh vazir kelishiga hozirlik ko'rishimiz lozim. Undan avval yana bir muhim mehmonni kutib olamiz. U juda e'tibor talab, shu sabab oziq-ovqatdan tortib yotoq joyigacha katta ahamiyat qaratish kerak. Kim ekan o'sha mehmon? Ko'rsating. Qanday yoqimtoy. Tanishing, elchi Mingming. O'z navbatida u do'stligimiz ramzi ham. Hazillashyapsizmi? Bu shunchaki aqlsiz bir hayvon-ku. 1972 yil sovuq urush paytida Xitoy va AQSh munosabatlarini yumshatgan omil nimaligini bilasizmi? Bilmayman. Xitoyning o'sha vaqtdagi bosh vaziri Mao Zedun AQShga panda sovg'a qiladi. Shu tariqa Xitoy uzoq vaqtlardan buyon diplomatik aloqalarni mustahkamlashda pandadan foydalanib kelmoqda.
Bizda ham xuddi shunday imkoniyat paydo bo'ldi. Topshiriqni uddasidan chiqa olsak, prezident va bosh vazir uchrashuvida ularga hamrohlik qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xohlovchilar bormi? Yo'q. Direktor men. Nima deb o'ylaysiz? Kim bu ishning ustasi? Xo'sh, bu sizmi? Agent Ju, ko'zingizni kattaroq ochsangizchi. Axir hayvonlarni yoqtirmaysiz-ku. O'zing eshitding. Bu xalqaro aloqalarimiz bilan bog'liq. Eng muhimi shu. Bu maxsus agent sifatidagi so'nggi ishim bo'ladi. Baq. Diqqat. Ertaga muhim mehmonimiz, elchixonim, panda, xullas. Muhim mehmonimiz tashrif buyuradilar. Buning uchun nimalar hozirlashimiz kerak? Birinchi navbatda aeroportdagi maxsus qo'riqlash xizmatini kuchaytiramiz. Kimni telefoni jiringlayapti? Sizniki, janob. Qizalog'im. Dadang hozir muhim majlisda, qizalog'im. Janob Ju, yordam bering. Soyon, tuzukmisan? Nima bo'ldi? Voy! Bu nima? Janob Ju, uni oilasini topishda yordam bering. Shu arzimagan ish uchun chaqirdingmi? Oilani topish arzimas ishmi? Bu siz uchun oson. Axir siz quvarsiz-ku. Men uchun yo'q demang. Bu yerda uni ismi ham yozilgan. Ey xudo, o'zing kechir. Xudoya. Bo'lajak veterinar sifatida hayvonlarga g'amxo'rlik qilish kerak deb o'ylayman. Ju Soyon, uch muhim eslatma yodingda bo'lsin. Birinchidan, bu mushuk iplos, turli infeksiyalar yuqishi mumkin. Uni hoziroq yerga qo'y. Ikkinchidan, dadang oddiy isqvor emas. Men davlat xizmatidagi odamman. Uchinchidan, men dadangman. Janob Ju deb chaqirishni bas qil. O'z otangni janob Ju deyapsan, bu nimasi? Tashkilotingiz hayvonlar xavfsizligini himoya qilish haqida o'qigandim. Xo'sh, qayerda o'qigansan? Internetda. Internetdan foydalanishni taqiqlayman. Bilasizmi, aslida nimaga taqiq qo'yish kerak? Bolalarni ota-onasiz ulg'ayishga. Qizalog'im, bilasan-ku, hayvonlarni yomon ko'raman. Shovqin qilishi yetmagandek, hamma joyini iflos ham qilib yuborishadi. Hayvonlarning inson hayotini qutqarib qolgani haqida ko'p eshitganman. Lekin jonivorlar hayotini saqlab qolgan. Birorta ham insonni bilmayman. Shu haqda o'ylab ko'ring. Yaxshi. Mayli. Bu safar sen yutding. Kelayotgan haftada tug'ilgan kuning, shundaymi? Mana senga. Bu pulga do'stlaring bilan yaxshi joyga borib ovqatlanishing mumkin. Sizdan xafa bo'ldim, janob Ju. Sizni yomon ko'raman. Nima? Hoy, hoy. Tug'ilgan kuningda ko'rishguncha. Mushukni do'stlaringga olib borsang-chi, ha? Ey xudo. Bugun Xitoy va Koreyaning do'stona hamkorligiga 25 yil to'ldi. Shu munosabat bilan Xitoydan maxsus elchi panda Ming-Ming tashrif buyurdi. Hozirgina uni Incheon aeroportida kutib olishdi. Maxsus xizmat xodimlari mehmonni hayvonot bog'iga kuzatib borishmoqda. Boshqa yangiliklarga o'tamiz. Alfa 47. Koreyaga xush kelibsan, Ming-Ming. Alfa 47 aloqada. Ko'prik toza, qabul. Belgilangan nuqtaga yaqinlashyapmiz, qabul. Elchi yetib keldi, qabul. 9-9, biz tayyormiz. 10 daqiqadan so'ng boshlaymiz. Hammaning diqqatiga, elchi keldi. Tez-tez yursang-chi, 78. Nega to'xtab qolding? Yaramas. Tur o'rningdan. 78. Tur dedim. Tur. Ahmoq kuchuk. Tekshiruv o'tkazilgan hududlar haqida hisobot bering. Mehmonimiz xavfsizligiga yana bir ishonch hosil qilish kerak.
Sen? Bu yerge kanday kelib qolding? Salom, janob. Manchik, sen? Janob Ju, ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Bas qil. Sen bu yerda nima qilyapsan? Janob, men jahannam darvozasidan tirik qaytdim. Yangi Zelandiyada emasmiding? Biroz hazillashgim keldi. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, mashg'ulotlarni to'xtatib qo'ymadim. Eng yaxshi agent bo'lish uchun harakat qildim. Ha, bo'pti, bo'pti. Diqqat bilan eshit. Senga birinchi topshiriq. Ana u yerdagi mushukni yo'qotish kerak. Tushundingmi? Kechirasiz. Mushuk? Ha, bu maxsus kod bo'lsa kerak. Bo'ldi, bajaramiz. Kod nomi mushuk, yo'q qilinsin. Ahvoling yaxshimi? Albatta, meni yaxshi bilasiz-ku. Shuning uchun xavotirlanyapman-da. Topingchi bu nima? Xo'sh, nima ekan? Tegish mumkin emas. Unda nega ushlab turibsan? Bu qurilmaning tugmasi bosilishi bilan undan chiqadigan quvvat barcha elektron qurilmalarni ishdan chiqaradi. Nima bo'lyapti o'zi? Qani ber. 1, 2, 3 tekshiramiz. Aloqa tiklandi. Qaytaraman, aloqa tiklandi. Dushman qurilmalariga qo'shilib o'zimizniki ham ishdan chiqsa, bu matohdan foydalanishni nima keragi bor? Chinakam daxosiz, janob Ju. Tilloga teng so'zlar yozib qo'yaman. Faqat burchka de emas, uqtingmi? Ha. Ha? Ha. Uqtingmi? Ha. Bunda ushla. Yo'q. Axir bu qimmat turadi-ku. Endi ikkinchi topshiriq. Hech nimaga tegma. Shu yerda qol. Ha. Hozir Xitoydan tashrif buyurgan yoqimtoy mehmonimiz bilan tanishamiz. Ming ming olqishlaringiz do'stlar. Ana panda. Tozalash xizmati. Jim, Jim tur. Mani diqqatiga. Kutilmagan holat yuz berdi. Muammo chiqdi. Qabul. Tutunli bombalar qayerdan uloqtirilayotganini toping. Tezroq. Hoziroq kirishamiz. Hamma yugursin. Menga koordinatlarni ma'lum qiling. Oy, qayoqqa? Darhol ortingga qayt. Pandani tutinglar. Aniqrog'i elchini. Tushunarli, bajaramiz. Mashik, to'xta. Buyruq senga tegishli emas. Yo'lni bo'shating. Voy. Bu mashinaga nima bo'lgan?
juda soz. Tezroq uni xavfsiz joyga olib boring. Elchi topildi. Mashinaga yuklashyapti. Hozir yetib boramiz. Tozalash xizmati. Biznikilar emas-ku. Qimirlama. Elchi xonim, qayerdasiz? Ortadan tezroq. Shoshilish kerak. Hamma ortidan. Bu odam avval ham shunday qilgandi. Hoy, odam, shunday yotaversang pandaga yeta olmaysan. Hoy. İt gapirdi. Janobchu, tuzukmisiz? Panda qayerda? Matbuotga bu shunchaki kutilmagan holat. Panda hayvonot bog'ida xavfdan xoli deya yolg'on ma'lumot berdik. Ularga yo'lga chiqqanimni yetkaz. Albatta, janob. Birinchisiga nima bo'ldi? Xayrli tong. Hoy, meni qo'yib yubor. Eshityapsanmi? Senga aytyapman, qo'yib yubor. Bu ovsarga nima kerak, ha? Biroz sabr qil. Muammo chiqarmoqchimisan? Yo'q. Buncha qo'pol bo'lmasa, ha? Asabimga tegma. Hoy odam, meni tushunyapsanmi? Yo'q, rostdan. Yo'q, tushunyapti. Ya Xudo, u meni tushunyapti. Sizga nima bo'ldi? Juda yaxshi ish bo'ldi. Senda iltimos, xo'jayinimga gaplarimni tushuntirsang, u meni operatsiya qildirmoqchi. Buni mikroblardan tozalash deyish ham mumkin. Gapiryaptimi? Operatsiya shart emasligini ayt. Hammasi tushunarsan-chi? Ayta qolsang-chi? Bu qiyin emas-ku, iltimos. Hoy. Hey, to'xta, qayoqqa? Bugun yuzini yuvmagan shekilli. Hammasi tushunarli. Hammasi sog'lom ovqatlanmaslikdan. Mana muammo nimada? Xuddi shunday. Hech qisi yo'q. Qizil miya. Hammasi yaxshilikka. Itam odamdek gapirarkanmi? Bo'lishi mumkin emas. Hoy janob, menga qarang. Nima? Ha, sizga gapiryapman. Menga yordam bera olasizmi, iltimos? Ha, siz bo'yniga bo'yin turuq osgan kishi. 2 yildirki shu g'ildirak ichida kuniga 3 soatlab yuguraman. Voyey. Iltimos, meni xalos etib, yerga tushishimga yordam bering. Yana 6 oy shu zayilda harakatlansam, qon bosimim oshib infarktga uchrashim aniq. O'rningizdan turing, nega o'zingizni o'ylayapsiz? Odam nega shunaqa ham ahmoq bo'ladi? Janob, sizga nima kerakligini bilaman. Voy, haqiqiy 100% tupratgan. Bu qari kalamushdan nima foyda? Sen kimni kalamush deyapsan? Ignalarimiz ham chiroyli, to'g'rimi? Birimizni xarid qilsangiz, ikkinchimizni sovg'a qilishadi. Voy, voy, qayerga? Ketib qoldi.
Ahvolingiz yaxshimi, janobju? Ha. Ko'rib turganingizdek, ming xonim vijdoni zarracha qiynalmagan. Siz tufayli Xitoy bilan aloqalarimizda muammo yuzaga kelishi mumkin edi. Kamiga elchini ham o'g'irlashdi. Gapiring, bu qanday sodir bo'ldi? Haligi bilasizmi, gap shundaki, nihoyat keldi. Qahramonning qaytishi. Ko'rasan, hozir uni ishdan bo'shatishadi. Afsus, yaxshi xodim edi. Bizni ko'rgani ko'zi yo'q edi. Endi o'zini uloqtirishar ekan-da, a? Ming xonim, meni rostdan bo'shatasizmi? Kechirasiz, do'stlar, janob Ju bizni tushunib qolganga o'xshaydi. Rostdanmi? Direktor men. Menga ishonasizmi? U bizni tushunyaptimi? Albatta. Sizga doim ishonganman. Bergan saboqlaringiz tufayli men shu darajaga erishdim. Rostda rahbarlikka siz munosib edingiz, ammo meni tanlashdi. Hayvonlar tilini tushunyapman. Ularning suhbatini eshityapman. Janob Ju, shuni. Yolg'on gapirmayapman. Qayerga qaramay, hayvonlar mendan yordam so'rayapti. Liftda bir kuchuk yordam ber dedi. Supermarketda qandaydir kemiruvchi uni 30 ming vonga sotib olishimni so'radi. Janob Ju, iltimos agentlarga ayting, akvariumni iflosrantirishmasin. Shunchaki gigiyena qoidalarini unutmasalar bo'lgani. Bunga ayting, ayting iltimos. Bunga o'xshab bo'lmaydi. Iltimos. Ayting. Akvariumni kim ifloslantiryapti? Direktor men. Janob Juni biroz muddatga ishdan chetlatish kerakmikin? Operatsiyani ataylab barbod qilgan bo'lsa-chi? Nega meni urdi? Gapiring, rostdan shundaymi? Meni shunchalik yoqtirmaysizmi? O'rnimga o'tirish uchun shunday qildingizmi? Yo'q, albatta. Yaxshi bilasiz. Kunni kun, tunni tun demay ishga mas'uliyat bilan yondoshaman. Shuni deb hatto oilam bilan ham yashay olmadim. Hoy, men agent Juman. Men esa Min Suhi. Agent Ju, o'zingizga keling, iltimos. Nimaga kelishganimizni unutdingizmi? Ichki tomonda singan tuxum jo'jaga, tashqaridan singani esa yemakka aylanadi. Nahot unutdingiz. Nima qilay? Tekshiruv o'tkazamiz. Ungacha biroz dam oling. Marhamat qilib nishon va qurolingizni topshiring. Men albatta pandani qaytaraman. Qanday qilib? Jamoasiz, qurolsiz bu ishni yolg'iz o'zingiz uddala olmaysiz. Bu fikrdan qayting, aks holda kech bo'ladi. Ko'rasan. Uni topaman. Oq yo'l. Sirka. G'irt ahmoq ekansan-ku. Lalayib tayyor og'zingdagi o'ljangni oldirib o'tiribsan. Hoy, kichkina. Qani yonimga kelchi. Hoy, senga gapiryapman. Qayoqqa ketyapsan? O'zingdan kattalarga shunday munosabatda bo'lasanmi? Baqraymasdan yonimga kel. Peshonang keng ekanmi? Qanaqa hurmat haqida gapiryapsan? Bor yo'g'i bir maymun bo'lsang. O'zingga maymundan biroz farq qilar ekansan. Hoy. Gapimni tushunmadingmi? Sen pandani izlayapsanmi? Ha? Sen qayerdan bilding? Hayvonot bog'ida men bilmaydigan narsani o'zi yo'q. Ishim shunaqa bo'lgandan keyin bilaman-da. Demak, nimanidir ko'rgansan.
ko'rdim. Lekin har ishni o'z bahosi bo'ladi. Voy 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 voy, buni ko'rkamligiga qarang. Ay, bunchalar yoqimtoya. Bas, yetar. Ayta qolsang-chi. Avval itni izlab top. Qaysi it haqida gapiryapsan? Nemis ovcharkasi. So'nggi xabarlarga ko'ra, u bog' ortidagi tashlandiq fermada yashirinib yotgan ekan. U o'sha kuni menga gapirgan itmi? Ha, u hammasidan xabardor. Nimadan xabardor? Ejjida ezib yubordingda. Pandani kim o'g'irlaganini biladi. Agar tashlandiq fermada qolib ketaversa, o'g'rini hidini unutib yuboradi. Endi borib uni so'roq qil. Tushunarli. Aqlsiz jonvordan nimani ham kutish mumkin? Nima? Sen anavi filni hidini sezyapsanmi? Ko'pak hatto nonushtagi zebra nima yeganini hididan aytib bera oladi. Chumollar harakatini eshityapsanmi? Itlar esa shu mitti jonzotlarni qadam tovushlarini ham bemalol eshita oladi. O'sha o'g'rini hidini allaqachon olgan. Gapim yetib boryaptimi? Qolaversa, u oddiy it emas. O'rgatilgan it. O'rgatilgan. Tushundim. Fermadagi jonivorlar xavfli. Yolg'iz o'zing bora ko'rma. Genealogiya bo'limimi? Yaqin orada biror itingizni yo'qotmadingizmi? 78-chi g'oyib bo'ldi. Bu laqabimi? Yo'q, xizmat raqami. Uning hid bilish qobiliyati yo'qolgan. Shu kamchiligi tufayli faqat o'rin to'ldirib turish uchun undan foydalanamiz. Sizga u nega kerak? Kim ursan? Dushman mashina ichiga bomba qo'ygan ekan. Butun qismimiz bilan o'sha yerda edik. Ularning hammasini bir o'zim qutqarib qoldim. Xizmatda meni to'rt oyoqli tank deyishardi. Aql bovar qilmaydi. Jang maydonining qayerda portlovchi qurol borligini bilardim. Bu boshqalardan ustun tomonim edi. Dushman xoh osmonda, xoh yerda bo'lsin, barini hididan bilardim. Qoyil maqom. Ajoyib. Xo'sh, nima bo'pti? Shunchalik zo'r bo'lsang, eski fermada nima qilib o'tiribsan? Xizmatdagi itlarga ta'til berishadi. Pullik ta'til desa ham bo'ladi. Xudo, pul o'rniga suyak bilan hisob-kitob qilishadimi? Voy tavba, suyak berishadimi? AQShdagi itlarga to'lanadigan maosh buning oldida hech narsa emas. 11 sentyabr voqealarida. Ha, unda hatto tug'ilmagan bo'lsang kerak. Bor edim, qasam ichaman. 14.78. Eshitaman, sir. Sir, xizmat. Bu odam-ku, uni bu yerga kim chaqirdi? Qaranglar, u bizni tushunyapti. Serjant Sve seni izlayapti. Meni qanday topding? Nega xizmatdan qochding? Nima? U sotqinmi? Sotqin emas, xizmatdan bo'yin tovlagan. Qochoq desa ham bo'ladi. Bizni laqillatibsan-da. Unda emas. Axir bu inson-ku. Sizga nimalar qilganini unutdingizmi? Ha, to'g'ri aytasan. Qasos olish fursati yetdi. Senda qalarini deb yarim umrim ahmoqona so'zlarini takrorlash bilan o'tdi. Sizlar yerdagi tuzalmas balosizlar. Koronavirusdan ham xavfli bedavolar sizlar. Endi tamomsan. Ibodatingni qil. Senga shunday tomosha ko'rsatayki, ko'rgan ko'zlaring soqqasidan chiqib ketsin. Yoki hoziroq taslim bo'l va meni uy hayvonimga aylan. Bu meniki! Meniki! Hozir tutib olaman! Meni sevimli taomim! Charchab qoldim, chog'i. Biroz dam olay. Buncha mazali bo'lmasa,
Hoy hoy, og'aynilar, taslim bo'lmang. Bandani kim o'g'irlaganini bilasanmi? Yaxshi qoling. To'xta, to'xta. Qasam ichaman, men bilmayman. Siz kimsiz o'zi? Ammo ularni ko'rgansan. İkimiz ham ko'rgandik. Yodingdami? Rostdanmi? Siz it ovlovchimisiz? Meni olib ketasizmi? Uyg'oning. Shunchalik arzonga sotildingizmi? To'g'ri. Qochib qol. Boshqa imkoning bo'lmaydi. Qo'y, qo'y var. Do'stlar, meni qutqaringlar. Jim bo'l, kamarni taq. Shunday o'tir. Ha, aytgancha. Seni hid bilish qobiliyating yo'qolgani uchun xizmatdan bo'shatishgan deb eshitdim. Shundaymi? Nimalar deyapsiz? Men tushunmadim. Men zotdor ishquvaritman. Ishlarimga qara, bunaqasi boshqa itlarda yo'q. Menga hatto arslonlar ham hasad qiladi. Xab, sen nima? Javob ber. O'g'ri kim? Uni ismi nima? Uni qayerdan tanisan? Qani gapir. Hasil kashi. Qo'lingdagi o'yinchoq bilan qo'rqitmoqchimisan? Uyqu kelyapti. Biroz hordiq chiqargach eslashga harakat qilib ko'raman. Kim dursin? Sekaro hayda. Mana qayerda yasharkansan? Shunamgina ekan. To'xta, hamma joyini iflos qilasan. Xayrli tong, janob Ju. Biroz aylansam degandim. Janob Ju, tuni bilan ishladingiz-ku. Bunchalik yumshoq bo'lmasa, rohatning o'zi-ya. Shunda uxlaysanmi? Qo'yel. Janob Ju, itning ovozimi? Voy. O'zingni yaxshi tutishga va'da bergansan-a? Ikkinchi qavat. Ko'raylik-chi, bomba yo'qmikan? Bomba topildi. Zararsizlantirish kerak. Menga qara. Qani, bu yoqqa kelchi. Bu yoqqa kel dedim. Qo'lingdan kelsa tutib ol. Voy qaranglar, ko'p to'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Yordam bering. Yordam bering. Janob Ju, qutqaring. Meni qutqaring. Voy. Menga ber. It. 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 Qo'yib yuboruni. Menga tegma. Menga tegma. Tegma unga. Voy. Ko'p to'q emas ekan. Uzr, kechirasan. O, 78-inchi. Menga qara. Nima yeyishni istaysan? Menga ayt. Yana o'z holimga qaytishni istayman. Bu muzlatgich nega keraksiz narsalar bilan to'lgan? U yerdan nima izlayapsan? Men och qoldim. Nega yemayapsan? Isquvaritlarning birinchi qoidasi, insonlar ovqatini yemaslik kerak. Yemayman. Ne xudo. Nihoyat meni sozladingiz. Qolgan ishlar ertaga qilaman. It hamma joyni iflos qildi. Uni tez-tez sayr qildirish kerak. Tartibga o'rganguncha sabrli bo'lishingiz kerak. Sabrli bo'lish. Uni samimiy maqtab turing. Samimiylik. Janob Ju, menga ishoning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Eng asosiysi tabassum qiling. Poyev zaling yomas. Toza charmdan ekan. Do'stam, qorni ochib ketdimi? Nima bu? Ilonmi, baliqmi? Hozir. Masali. Juda mazali yegulik beraman. Ahvoling rosa yaxshimi? Yoqmaydigan ovqat yeb qo'ydim shekilli. Meni kutib tur. Qayerga? Bir daqiqa, shu joy qulaymi deyman. Hozir. Umumiy miqdorda 150 ml suyuqlik ajratildi. Itingiz sog'lom. Hozir seni o'ldiraman. Nima? Nega? Hoziroq.
teringni shilaman. E xudo, non kesadigan pichoq bilanmi? Sizga nima yaramas? Hoy, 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 og'irroq bo'lsang-chi. Panda nima bo'ladi? O'zim topaman. Bema'ni yit. Yo'qol. Ko'zimdan yo'qol. Boradigan joyim yo'q. Yo'qol. Bu yoqqa kel. Agar ushlab olsam, seni voy. Salom. Dada, nima bo'ldi? Soyon xonim, xush kelibsiz. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Jim bo'l. Xo'p bo'ladi. Tug'ilgan kunimda do'stlarim bilan kelishimni aytgandim-ku. Mayli, bu yangilik emas. Xafa bo'lma, hamma otalar shunaqa. Soyon, qizalog'im, yaxshi biror joyga ovqatlangani boramiz, xo'pmi? Pizza olib beraymi? Istamayman. Voy, belim. Salom, ismim Mayki. Istopar itman. U siznikimi? Men yoqimtoyman. Janob Jo, hayvonlarni yoqtirmaysiz deb o'ylagandim. Lavozimingizni ko'tarishdimi? Tuzukmisiz? Ha, ha, yaxshiman. Bu haligi bu xizmat iti. Maxsus xizmatdanmi? Buni qarang-a, zo'r-ku. Mana buni sovg'a desa bo'ladi. Laqabing nima? Laqabim Mayki. 78-inchi emas, tushunarlimi? Qizlarga ayt. Laqabi Mayki. Mayki. Soyon, tegma unga. Juda iflos. Hozir yuntirib qo'yaman. Qani kelchi. Hali tozaman. O'tgan yili yuvinganman. Yuvinish xonasiga boramiz. Qanaqa yuvinish xonasi? Istamayman. Meni tinch qo'y. Qo'yib yubor. Tegma. Qo'yib yubor meni. Tegma dedim. Yo'q. Juda yammasa. Voy. Issiqini suv. Rohatning o'zgi emas. Sekin, sekin. Ehtiyot bo'l. Sekinroq. Shunday. Davom et. Yaxshi. Mana shunday. Juda ham yoqimli. Voy, yelkamni yaxshilab qashla. Seni xizmatkoringmanmi? Qo'yil. Dadang hayvonlarga g'amxo'r ekan-a? Hattoki tilini tushunar ekan-a. Soyon, dadang qayerda ishlaydi? Soyonning dadasi maxsus xizmat xodimi. Isquvarmi? Senga havasim keldi. Mayki, kela qol o'zimga. Mayki. Mayki. Ishla. Rosa charchadim. Biroz dam olaman. Tug'ilgan kunim maroqli o'tdi. Xursandmisan? Aytgancha. Surpriz. Ahmoq, qizing necha yoshdaligini bilasanmi? Dam olish kuni pandani ko'rishga olib borasiz-a? Pandani? Ha, Xitoydan keladigan panda ming-mingni aytyapman. Ha, o'zim ham jon derdim. Va'da beraman. Hayvonot bog'iga albatta olib boraman. Endi xolamnikiga borishim kerak. Ha, albatta. Xayr, Mayki. Yosh yetib ol. Qizim bilan tez do'stlashib oldik. Men bo'lsa, ko'nglini topolmay hamon qiynalaman. Shunchaki birga o'yna, sayr qil, uni tingla va doim yonida bo'l. Shunosmi? Yana nima kerak? Shunisini bilmayman-da. Qayerga ketyapsan? Mayki.
Senga nima bo'ldi? Ranjitib qo'ydimmi? Bu o'sha kit. Nimaniki? U Sojinni halok qilgan. Bu yerga? Endi bu yerga. Koptokka qara. Yuqoriga. Koptokka qara. Seni nima qilsam ekan? Serjant? Erkan. O'rganishni istamayaptimi? Kuchukcha dangasa va qo'rqoq chiqdi-ku. Bu yer uning joyi emas. Topshirib yuboramiz. Yana bir imkon beraylik. Sog'indingmi? Qani kechi? Mana ol. Ularga ko'rsatib qo'yamiz. Eshityapsanmi? Bugundan laqabing 78-inchi emas. Uni o'zgartiramiz. Mayki, yugur. U juda xavfli kimsa. Pandaga ham ziyon yetkazishi mumkin. Ortimdan yura qol. Qani? Mayki, nima bo'ldi? Mayki? Mayki, qayerga ketyapsan? Qayerga? Mayki! Terrorchi. 3 yil avval minalarni zararsizlantirish guruhida bo'lganmisan? Lekin hayvonot bog'idan pandani o'g'irlash unga nega kerak bo'lib qoldi? Mayli. Tura qol. Mayki bokschilar ichida eng kuchlisi. Mayk Tayson. Uni ko'rganmisan? Harakatlari kapalakdek yengil, zarbalari gurzidek og'ir. Xuddi sen kabi. Ha. Voy. Bas, bo'ldi, bo'ldi. Yetar. Bas qil. O'ylaganimchalik ablah emas ekansan. Bas, bo'ldi, deyapman senga. Hozir yetib olaman. Bas qil, qulama. Xohlasang erkalashi mumkin. Yetar. Qo'rqma. Bo'ldi, qil. Qarab yuvinganman. Hozir bo'laman seni. Bas, qulama. Bas qil dedim. Ayyo, hozir ko'rasan. Sen qo'y meni. Yetar. Ahmoqlar. Siz nima men shunaqa ovqat yerkanmanmi? Kimligimni bilasizlarmi o'zi? Men Sichuanlik mashhur yulduz Mingmingman. Mingming. Alohida e'tibor qilish o'rniga nimalar bilan oziqlanishga majbur qilyapsizlar? Necha marta aytishim kerak buni yemayman deb? Menga bambukni yangi chiqqan novdalardan keltiring. Hoziroq aytganimni qiling. Voy, bu menikimi? Qani bu yerga kelchi? Ha, sen ham muxlislarimdan birimisan? Yoki meni kuzatyapsanmi? Sizningcha shunday go'zallikni qafasda saqlash to'g'rimi?
O, meni tushundi shekilli. Kim meni ozod etish tarafdori bo'lsa qo'l ko'tarsin. Qachonlardir pandalar go'shtxo'r bo'lgan, ammo evolyutsiya tufayli o'txo'r jonivorlarga aylanishgan. Ular kuniga 16 soatlab bambuk novdalar bilan oziqlanadi. Bu panda Sinchuandan olib kelingan. Shuning uchun uni bambukzor yaqinida izlashimiz kerak. Hoy, meni eshityapsanmi? Ha, bu o'sha. Kim? O'g'rilar shu yerda bo'lishgan. Shunarli. Barakalla. Maqtansam arsiydi. Qo'yilsin. Bo'lmasam-chi. Ketdik. Tezroq yugur. Ey xudo, yana boshladi. Shoshma. Mana shu yer. Shu yerda izlarni yo'qotdim. Kechirasiz, janob. Qo'yil, yana topding. Barakalla. Bu haftaning yutuqli sonlari. 2, 7, 33, 1, 6 va 10 talik. Ol, ye. Yana 10 ming talikmi? Sizda 50 ming talik yo'qmi? Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Bu yerdan bambuk olib o'tgan odamlarni ko'rmadingizmi? Yaqin atrofda kuzatuv kamerasi bormi, janob? Yoki kredit kartochkasi haqida ma'lumotmi? Kuzatuv kamerasi, kredit kartochkasi. Nimalar deyapsan o'zi? Qanaqa kuzatuv kamerasi? Mana senga kamera. Nega urasiz? Seningcha menga o'yinda doim omad keltiradigan bebaho echkimni sotishim kerakmi? Yaramas bola, qani tuyog'ingni shiqillatchi. Hoy odam. Kredit kartasini qabul qilmaymiz. Agar yutishni istasang, naqd pul to'lashing kerak. Nima bular quturganmi? Qanday dahshat? Bugun yana yutdim. 3-chi marta. Omadlisan-da. Bugun kechki ovqatni o'zim olib beraman. Ertaga ham qara ketdik. Iya. Voy tentaklar. Nima? Yana keldilaringmi? Tentak degin? O'zingni ko'zguda ko'rganmisan? Hayron qoldingmi? O'zingni aqlliman deb o'ylaganmiding? Kimsizlar? Bizmi? Biz haligi josuslik va maxsus xizmat boshqarmasidanmiz. Ana endi tamom bo'lding. O'sha mashinani davlat raqami kerak. Nima? Tekinga ma'lumot beradigan ahmoq yo'q. Qanaqa mashina? Furgon. Kecha bu yerdan bambuk ortib o'tgan. Negadir qornim pul so'rayotgandek bo'lyapti. Menimcha 50 ming von bersang yetadi. Mayli, serjant. Qani bos. Qop bo'ladi. Oy, to'xta, nima qilyapsan? Sizlarga nima yomonlik qildim? Panjangni ol mendan. O'tkir tishlariga bir qara. Bunaqasiga hatto arslon ham hasad qiladi. Endi ruxsatmi? Xo'p, xo'p, tushunarli. Bo'ldi, aytaman. Faqat ustimdan tushsin, ayt. Har bir raqam uchun 50 ming vondan bering. Juda hazilkash ekan. Ha, yaxshi, yaxshi, bo'ldi, esladim. O'sha kimsalarning birini oyog'idan temir hidi kelardi. Janob Ju, it bilan gaplashyapsizmi? Hali sen soxtamiding? Bu panda kiyimimi? U agent manshik. Ha, tushunarli. Odamlar qolib, itlar bilan gaplashib yuribsizmi, xo'jayin? Ha, afsuski shunday bo'lib qoldi. Iltimos, o'zingizga keling, nega bu ahvolga tushib qoldingiz?
Manchik, bu it yaxshi his qivar. Ha, asosiy guvoh ham. Laqabi Mayki. Men yordamchim. Qanaqasiga yordamchingiz bo'lsin? Bolakay tushkunlikka tushib qolibdi. Sendan yaxshiroq. Juda afsusdaman. Tezroq ruhshunosga boring. Axir eng zo'r agentlar edik. Hoy, hoy. Turishimga yordam bering. Menimcha o'ziga ruhshunos kerak. Tezroq ketishimiz kerak. Faqat noutbukka tegmang. Tegmang, uni oyim sovg'a qilgandi. Kechirasan. Iltimos qaytaring. Yo'q. Qaytaring. Butun dunyoda eng mashhur jonivor qaysi? Shubhasiz panda. Genomics'ning yangi loyihasi bo'lgan mini pandani kutib oling. Eng zotdor pandalarning genidan foydalanib, kattaligi kuchuk bolasidek keladigan panda naslini yaratamiz. Bu albatta ommalashadi. Bu bolalarga juda yoqadi. Qulayligi uchun kuchuk va mushuklarni tozalagandek, pandachalarni ham tozalashga hojat qolmaydi. Bunday qulaylikni faqat bizda topishlari mumkin. Hoy, menga qara. Nima? Rejadan tashqari vaziyat bo'ldi. Qornim og'riyapti, ortiqcha chida olmayman. Hozir shuni vaqtimi? Tezda kelaman. Bambukdan pandalar ozuqasi, o'yinchoqlar, uyalar, hatto butun boshli oromgohlar barpo qilamiz. Shu tariqa butun dunyoni panda bilan egallaymiz. Doktor, aytingchi, ixtiro uchun panda genini qayerdan olasiz? Xitoyda bunga jiddiy qarashadi. Genetik xomashyoning eng noyob nusxasi bizning qo'limizda. Ha, kelishdik. Biroz yengil tortdim. Ha? Bu o'sha. Bu o'sha hit. Nima qilish kerak? Yo'g'a sepla olmayman. Mayki. Hozir qochib ketadi. Mayk Tayson. Nima qilsam ekan? Eng kuchli bokschi. Harakatlari kapalaknikidek, zarbi esa gurzidek. Sen uddalaysan. Doktor Bayek, Genomics asoschisi va mashhur olim. Ha, bilaman. Gap shundaki, panda o'g'irlangan kun u Koreyada bo'lmagan. Nyu-York aeroportidagi tasvirlar. Koreyaga 3 kun o'tib kelgan. Hozir ko'rasiz. Shingiz joydami? Tushunmadim. U nima qilyapti o'zi? Ahvolingiz yaxshimi? Direktor Min.
Janob Ju aqldan o'zgan. Avval terrorchi haqida uydirma to'qib, endi mashhur olimni jinoyatda ayblamoqda. Nimanidir ko'zdan qochirdik. Bu ma'lumotni Maykidan oldim. Mayki? Qayta tekshirib ko'ring. Bu biror josuslik tashkilotining nomimi? Inglizlarnikimi? Italiyalarnikimi? U haligi nemis kuchukni nazarda tutdimi? O'tgan gal nemis avcharkasi bilan gaplashib turganini ko'rgandim. Ko'payk deng. Endi kimligingizni bildik. Yovvoyi ko'payk ju. Janob Ju. Xizmatdan chetlatildingiz. Endi oddiy fuqarosiz. Nimalar qilding? Nimalar qilding? Sen nega, nega bunday qilding? Shu siz ishing bitmasmidi? Ha. Shu bilan ancha qiziqroq bo'ldi. Hammasi imijimida bo'lsin degandim. Voy, kunduzi hayvonot bog'ini tutatishni nima keragi bor edi? Meni qayerda bo'lganimni bilasanmi o'zi? Bu arzimagan ish-ku. Endi gumondan xolissiz. Ertaga yo'q, pandani ko'chiring. Filippin orollariga yashiramiz. Ishlab chiqarishni o'sha yerda boshlaymiz. Kelishuvda bu ko'zda tutilmagandi. Bo'lmasa endi tutamiz. Menga to'lagan pulingiz xarajatni oqlamaydi. Portlovchi kapsulalar. Detonator yordamida ishlaydi. Bu bor yo'g'i prototip. Hali kafolati yo'q. Ular senga nega kerak? Ishingiz bo'lmasin. Bu o'ta shaxsiy. Qayerga ketyapsiz? Kechdi. Muxlislarim, meni qattiq sog'ingan bo'lsa kerak. Nima? Bu qaysi til bo'ldi? Meni yurtimda mashhur bo'lish uchun 5 ta tilni bilish kerak. O'zing kimsan? Ko'paykmisan? Axboroting uchun jangovar ko'paykman. Janglarda bo'lganman, o'q yomg'irida qolganman. Endi bundan nima foyda? Baribir oddiy itsan. Panjangdan nima ham kelardi? Shularli, unda o'zing chiqib ol. Hoy, shoshma, iltimos ketma. Menga bir qara. Hoy, to'xta. Nima deysan? Bunaqasini ham qila olaman. Muxlislarimga bu juda ham yoqadi. Qoyil, rostdan ham zo'r. Haqiqiy yulduz ekansan. To'xta, bu yerga nega kelgandim? Meni qutqarish uchun kelding. To'g'ri. Buni janob Juga aytish kerak. Janob Ju? Hayvonot bog'idagimi? Ha, faqat u biroz sergumon. Birdaniga ishonishi qiyin. Mana bu yordam beradi. Biroz qiyin ekan. Agar meni xalos qila olsang, jangovar ko'pak tansoqchim qilib tayinlayman. Ma'qulmi? Bo'ldi, kelsik. Thank you.
Hoy, hoy janob Ju, eshikni och. Bu men. Ocha qolsang-chi, tezroq bo'l. Och deyapman. Qo'lga tushdingmi? Sen tufayli qancha ovora bo'lganimizni bilasanmi? Ha? Yaramas. Ozingdagi nima? Qani berchi? Yo'q. Ber dedim. Yo'q. Ber. Yo'q, qo'yma. Ber dedim. Yo'q, ahmoq. Ich. Yo'q. Ber. Mana. Ketdik. Qo'yib yubor. Janob Ju, bir daqiqa. Men eshit. Qarshilik ko'rsatma. Janob Ju. Yur. Bu Laki. Maykiga do'st olib keldim. Avval qutqaruvchi it bo'lgan. Endi esa yoqimtoy it. O'zi qani? Mayki! Mayki! Qayerdasan? Janob Ju, Mayki qayerda? Endi uni unut. Aqlsiz itni boshqa izlamayam. Nima qildingiz? Haydab yubordingizmi? U bilan bir uyda yashay olmayman, tushundingmi? Bu mumkin emas. Siz yomon odamsiz. Nima? Erkaliklaringdan to'ydim. Yetar, bas. Tashlandiq itlarni nima qilishlarini yaxshi bilasiz-ku. Menga nima? Uni nobud qilishadi, bu aniq. Shundoq ham uni o'ldirib bo'ldingiz dedi. Oyingga nima bo'lganini bilasanmi? Och qoldingizmi? Kasalligini bila turib, hayvonlarga g'amxo'rlik qilishdan to'xtamadi. Kundan kun ahvoli yomonlashib vafot etdi. Oyim avtohalokatda vafot etmaganini bilaman. Qoniga infeksiya tushgani sabab teri saratoni kelib chiqqan. Oying uchun jonivorlar oilasidan muhimroq edi. Shuning uchun uni kechira olmadim. Tushuna olmadim ham. Ammo men yaxshi tushunaman. Oyim jonivorlarni ham insonlardek e'tiborga muhtoj deb bilgan. Soyon. Oyim bilan faxrlanaman. Janob Ju esa bizga butunlay begona. Ketdik Laki. To'rt yetmish sakkiz. Sen bilan shug'ullanadigan vaqt keldi. Bugun senga yaxshilab saboq berib qo'yaman. Bu kim bo'ldi? Keldingmi? Janob Ju, Janob Ju. Ahvoling yaxshimi? Biror joying jarohatlanmadimi? Qo'ling yaxshimi? Qo'ling yaxshimi dedim. Senga nima bo'ldi? Kayfiyating yo'qmi? Nima qilishni bilaman. Quloqdir, kayfiyating ko'tariladi. Istamayman. Endi ket. Istaganingcha yasha. Bor. Tushunmadim. Senga ishonib ishsiz qoldim. Endi tushundingmi? A? Bo'ldi, ket. Juda yaxshi. Bu boshqa gap. Xo'sh, yengil tortdingmi? Barakalla. Zarbanga gap yo'q. Yana ham uzoqroqqa ota olasanmi?
Nega xirapashadek atrofimda o'ralashyapsan? Ko'zimdan yo'qol dedim. Yana bir marta o'ynaylik, iltimos. Meni deb nobud bo'lishingga oz qoldi. Nega mendan jahling chiqmayapti? Mendan nafratlan. Hammasiga o'zim aybdorman. Muhimi endi yonimdasan. Sen yaxshi insonsan, janob Ju. Jahling chiqmasin. Kerak yo'q. Bas qil. Bo'ldi. Yana nima bo'ldi? Bo'ldi, ket. Meni xoli qoldir. Yo'q. Shu yerda, yoningda bo'laman. Ket dedim. Bora qol. Hech qayerga ketmayman. Seni o'zim himoya qilaman. Nega yig'lading? Ha, deb savol beraverma. O'zim shunchaki. Senga nima? Buni qayerdan olding? Chiqindi qutisidan. Qanday dahshat. Aytgancha, shoshilmasang bo'lmaydi. Nima? Tasavvur qilyapsanmi? Men elchini topdim. Nega buni endi aytyapsan? Ortimdan. Agar yana meni ahmoq qiladigan bo'lsang, o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Gördün? Geldik, mana şu yer. Meni o'ldirmang. Manchik. Janob Ju. Jim bo'l. Yana senmi? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Sekinroq gapir. Bu avloq joyda yana bu itlar nimalar qilib yuribsiz? Nimalarni rejalashtiryapsiz o'zi? Bu yerda nimani unutding? Sizni bilmadim-u. Sekin gapir. Men marafonga tayyorgarlik ko'rayotgandim. Siz esa musobaqa boshqa tomonda. Rostdanmi? Ko'ryapsanmi? Pandani shu binoda tutib turishibdi. Menga xalal bermasdan tezroq jo'nab qol. Elchi shu yerdami? Nimani reja qildingiz? Biroz o'ylab olay. Rostdan aqldan ozibdi. Unga yaqin yursam, men ham unga o'xshab qolaman. Mehmon keldi.
Qo'ngda. Chapta ham. Qo'yil. Bo'lg'a. Elchi xonim, kutib qolmadingizmi? Isqvor janoblari keldingizmi? Yo'l tozalandi, keldik. Kelishingizga zarracha shubha yo'q edi. Juda ham xursandman. Tanishing, janob Ju. Shu ondan sizni tansoqchim etib tayinlayman. Senga ehtiron ko'rsatyapti. Tavba, meni kim deb o'ylayapti? Yaxshi. Xonim. Ular kelishdi. Bu o'sha. Qo'r, ketma, meni himoya qil. Boshimi, Ju qayerdasan? Tuzukmisan? Biz g'alaba qildikmi? Seni sharofating bilan og'ayna. Tushunmadingmi? Yigitlar, salomatmisiz? Ularni ushlanglar. Tezroq ketishimiz kerak. Men? Tezroq, ketdik. Janob Ju, bu ishni uddalashingizga ishonardim. Do'stlar, sog'omon qaytdingizmi? Mana ular ortidan. Selfiga keyinroq tushamiz. Otma. Ahmoq bola. Ey xudoyim, ey xudoyim. Menga yugurish mumkin emas. Bunaqada ozib ketaman-ku. Yaqinlashib qolishdi. Boshqa yugura olmayman, yugurmayman. Nima qilamiz? Boshqa yugurmayman. Ushlanglar. Nima qilmoqchisan? O'zimni qutqarmoqchiman. Agar xalok bo'lsangiz, albatta sizlar uchun qasos olaman. Manchik. Ha? Sen osonlikcha jon bermaysan. Axir o'zing jahannam darvozasidan qaytganman demaganmiding? Ha, shunday. Tumirlama. Hey! Meni kechir. Tumirlama dedim. Ajoyib fikr. Menga ham yoqdi. Mana sizlarga yaramaslar. Mana olinglar. Benas qolmanglar. Qochdik. Qochdik. Bo'ldi, boshqa yura olmayman. Nafasim tiqilib qoldi. Menga limuzin chaqirtiringlar. Sovuq kishi bo'lsa ham mayli. Yo'q, eng yaxshisi vertolyot ayting. Meni olib ketmoqchi bo'lsangiz,
Limuzin chaqirtirishingizga to'g'ri keladi. Itlar avtobusga chiqishi mumkinmi? Nima deysan? Panda bilan chiqib qo'yisharmikan? Boshqa ilojimiz yo'q. Yo'q, yo'q. O'lsam ham avtobusda ketmayman. Ketmayman. Itga mumkin emas. Ko'zlarim ko'rmaydi. Bu yetaklovchi it. Bechora do'stim. Mayli chiqa qol. Chiq, kichkintoy, yo'l boshla. Bu kim? Ayiq ham yetaklaydimi? Bunday panjalar bilan zinadan chiqish biram noqulayki. Ehtiyot bo'ling. Dahshat. Bu jiyanim, u hayvonot bog'ida bolalarga tomosha ko'rsatadi. Qani ularga tabassum qilchi, salomlash. Qani? Tegma menga. Kim meni chimchiladi? Nimalar deyapsan? Ehtiyot bo'lsang-chi. Qanday hadding sig'di? Endi vasiyatingni qil. Shunday qilishga majburmiz. Odamlarni ishontirishimiz kerak, elchi xonim. Bo'la qol. Nima deding? Haydovchi amakiga rahmat deb qo'ychi. Yo'q, yo'q. Kerak emas. Shart emas. Yo'q, yo'q. Katta rahmat. Sizga ham rahmat. Katta rahmat. Nega chaqirdingiz? Haligi Mayki seni sog'inibdi. Rostdanmi? O'zi qayerda? Mayki. Soyon! Mayki. Ha, bilaman. Sog'ingansan. Qayerga yo'qolib qolding? Yaxshimisan? O'h. Salom. Jangovar ko'pak bilan tanishishga nima deysiz? Harbiymisan? Qaysi bo'linmadasan? Minalarni zararsizlantirish bo'limi. Tezlashtirilgan kurslar. O'zing qaysi bo'linma deding? Qutqaruvchilar bo'linmasida xizmat qilaman. Yosh ko'rinar ekansan. So'yon, men bilan yur. Ketdik. Qaysi salonga borasan? Moviy korpusga. Yunglaringni jilovlanishini. Ko'rinishingga gap yo'q. Rahmat. Men sport bilan shug'ullanaman. Bu pandami? Borib qarachi. Bu go'zal malika kim bo'ldi? Salom. Yumshoqqina ekan. Bilaman, bilaman. Ahmoqlar! Rejalarimni puchga chiqardingiz. Tinchlaning. Barchasini o'z holiga qaytaramiz. Pullarimcha uni kim qaytaradi? Olib kel. Biz bu portlovchi moddalarni panda va itlarni oshqozoniga joylab qo'yamiz. Xitoy va Koreya rahbarlari uchrashgan vaqtda esa hammasini bum qilamiz. Men juda boyman. O'zingizga siqqanini beraman. Sizlar pul uchun shu ishni qilyapsiz, to'g'rimi? To'g'rimi? Buni qaranglar, ha? Topog'on ekansiz-ku. Ha, pul uchun shunday qilyapmiz. Shu pullarni deb yurtim o't olov ichida qoldi. Afsuski, sen buni nimaligini tushunmaysan. Endi o'zingni ham, pullaringni ham kulini ko'kka sovuraman. Yo'q. Yo'q. Xo'sh,
Endi rejamiz qanday? Itni ham, qolgan guvohlarni ham yo'q qilamiz. O, xush kelibsiz. Marhamat. Bir o'zingiz keldingizmi? Buguncha ha. Fikrlarimni bir jamlab olishim kerak edi. Hammasi joyida. Sizni tushunaman. Rostdan ham o'zimni g'alati tutdim. Yodingizdami? Menga bir gap aytgandingiz. Aql dushmanni yengadi, donishmand esa do'stga aylantiradi. Bunday demaganman. Yo'q, aytgandingiz, aniq yodimda. O'h. Maykining do'stlari yordamga kelishgandi. Qani, marhamat. Voy, tartibga rioya qiling deb aytgandim-ku. Salom. Ha. Salom. Voy, ming-ming, elchixonam. Limuzin. Qanday yaxshi yangilik. U limuzin olib kelishingizni so'rayapti. Limuzin. Izzat talab ayirchi. Aqldan ozmasam edi. Juda tanish kit. Va nihoyat, limuzin ham keldi. Reja o'zgardi. Biz bilan borasizmi? Menimcha yo'q. Nima deyapsiz, janob Ju? Rahbariyatga bu yoqmasa kerak. Lavozimingizni oshirish masalasi nima bo'ladi? So'yon bilan qolmoqchiman. Tushunarli. Lekin baribir hamrohlik qilasiz. Oy, yaramas Ju! Hozir mendan ko'rasan. Bu yoqqa kelchi. Ablah! Yaramas! U bora qolsin. Nima? Janob, manshik tajribali agentlardan. Qolaversa pandani topishda uni xizmati katta. Hayotini xavf ostiga qo'yib, elchixonimni jinoyatchilar changalidan ozod etdi. Xuddi shunday. Tekshirib ko'rishingiz mumkin. Maykin ko'rmadingmi? U shu yerda edi. Topdim. Mayki. O'la qol. Olsang-chi, tezroq. Voy yaramaslar. Nima qilyapsizlar? Maykini o'g'irlab ketishdi. Yana qanday g'alva boshlading? A? Uni topishda yordamingiz kerak. Bu ishda bizga yetadigani yo'q. Dadajon, iltimos, do'stimni qutqaring. Va'da beraman. Shunday qilib, do'stlar, qo'riqchilardan bemalol o'tib olamiz. Voy, buni yemanglar. Ular ovqatga nimadir qo'shgan. Bas qilinglar. Niqob tayyormi? Ha, xo'jayin, hammasi tayyor. Birgina it ovqatlanishdan bosh tortdi.
Qarshilik ko'rsatyapti. Olib kel. Ha. Qani? Bu yoqqa kel. Do'stginam, eskilarda bir ibora bor. Yot qolguncha ot qol degan. Yut dedim. Shuncha don cho'qiganingiz yetar. Hamma osmoni falakka. Olga! Nishon nemis ovcharkasi. Laqabi Mayki. Olga! Ana! Tezroq! Tezroq yuringlar! Yo'q! Bu xavfli! Hamma tezroq ketsin! Ketinglar! Oy! Oy! Janob! Oy! Sen! Itingni izlayotganmiding? Ha, ha, men! Bayram bo'layotgan joyni bilasanmi? Uni o'sha yerda ko'rishibdi. Oh, tezligingga gap yo'q. Hekninga nima kiyib olding? Onam olib bergandilar. Necha yildan buyon kiyaman. Masxaraboz. Nima bo'ldi? Xalqaro miqyosdagi tadbir bo'layotganligi sababli yo'l yopildi. Otingizni berib turing. Soatiga 20 ming bo'm bo'ladi. Do'stim, tez chopasanmi? Tavba, otga ham shunaqa savol beradimi? Bundan ham ahmoqona savol topa olmadingmi? Tezroq, tezlik nimaligini ko'rib qo'y. Ketdik. Oy, oy! Sekinroq tepi qinimga! Marhamat. Elchixonimni qarsaklar ostida kutib olamiz. Ming ming. Ikki davlat o'rtasidagi diplomatik aloqalarning 25 yilligiga bag'ishlangan tadbirni ochiq deb e'lon qilamiz. Bu yana kim bo'ldi? Janob Ju qayerda? Do'stlik aloqalarining ramzi bo'lgan pandani kutib olamiz. Ming ming. Barchangizga salom azizlar. Ha, bu men ming mingman. Qanday ajoyib tadbir. Mayki, yaqinlashma. Nima bo'ldi? Yaramaslar hammamizga portlovchi kapsula yedirishdi. Janob Ju. Yordam ber. Hamma ko'chaga. Tomoshamni buzish kimni haddi sig'di? Tinchlik saqlasin. Biron nima qilsangiz-chi?
Meni himoya qilmaysanmi, Ovsar? Mehmonlarni tinchlantiring. Yo'q. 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 Yo'q, yo'q. Eshikni oching. Eshikni oching. Barcha itlarni yo'q qiling. Hoziroq. Buyruqni bekor qilaman. Vaziyat nazoratda. Ming ming. Janob Ju, buncha uzoq qolib ketdingiz. Uni ushla. Kimni? Shu tentaknimi? Yaxshi. Kunfu uchun tug'ilganimni bilardim. Kunfu panda. Elchi xonim, buni zarba desa bo'ladi. Uch. Uzrimizni qabul qiling. Xavf bartaraf etildi. Sizni kuzatib qo'yamiz. Marhamat, bu tomonga. Майки! Unday qilma, yo'q. To'xta. O'zing shuni istading. Yo'q. Unday qilma, iltimos. Kerak yo'q. Xo'sh, qay biringizni birinchi otay? Senimi yoki itingnimi? Unday qilma. Iltimos. Yo'q. Hayvonlarning inson hayotini qutqarib qolgani haqida ko'p eshitganman. Lekin jonivorlar hayotini saqlab qolgan birorta ham insonni bilmayman. Ha, kim o'ylabdi deysiz bunday bo'lishini? Men uddaladim. Uddaladim. Senga rahmat. Hammasi uchun rahmat. Janob Ju. Sen eng yaxshi insonsan.
Barak vay. Bu rostdan ham sen misan? O'tinaman, javob ber. Kechirasiz, sizni uyg'otib yubordikmi? Taqvodor inson ekansiz. Janob Ju. Eshitaman. Do'stingizning ahvoli og'ir. Veterinarlar qo'ldan kelgancha davolashdi, ammo Qo'y. Biron nima deya? Gapirib charchamaydigan it eding-ku. Men bilan gaplash. Dadajon, Maykiga nimadir bo'ldimi? Unga nima deyotgandingiz, dada? O oldu mu? Nega gapirma yaptı? Keçirasızlar. İltimas. Onu kutkarayın. İltimos, uni qutqaring. U hozir uxlayapti. Nima? Operatsiya yaxshi o'tdi. Endi xurrak otib uxlayapti. Do'stim, sen Koreya Respublikasi hukumati nomidan davlatimiz tinchligi yo'lida sodiq xizmatlaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shu topda bir maqol yodimga tushdi. Bog'lab boqilgan it ovchilikka yaramaydi. Nimalar deyapti? Qani? Kela qolmay ki. Sen bunga haqli ravishda erishding. Rahmat. Ming-ming, elchi xonim. Voy, qanday yaxshi bo'ldi ya. Limuzin so'raganmiding? Rostdan juda izzat talab. Janob Juni uyiga direktor xonimni shaxsan o'zlari keldilar. Nishonlash kerak buni. Albatta. Bajaramiz. Voy, bu nima? Yumshoq qir ekan. Qani, boshashmang, boshashmang.
janob Jo. Bularni qanday qilib bir uyga sig'dirdingiz? Sira aqlim yetmayapti. Ha, bu menga jazo. Jazo? Soyon meni bir mushuk bilan tanishtirganda. Juda uzun hikoya. Operatsiya boshlanganiga 12 kun bo'ldi. Hanuzgacha kerakli ma'lumotlarni qo'lga kirita olmadik. Ammo men agent Xvanni qutqaraman. Agent Xvan? Sizni kim bu qo'yga soldi? Sen, bunu sen kıldın Avsar. Kasam içemen, siz üçün elbette kasas olamın. Ahir akıbet, düşman beni ham mağlup kıldı. Kanday mazali. Bular taşlandık lagerden makliş yaptı. Şimoldan kelgen şekilli. Kele kal. Ha, mazasından okşap durptu. Hoş. Buni janubdan kelganini qanday bilding? Uning chap qo'lida qimmat soati bor ekan. Ha, shunaqamikan. Qaranglar, shu qimmat soat bizni to'xtatib qolar ekanmi? Gapiruvchi chivinlar. Demini